Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Bugungi ro'zi kirishimizda 7 xonali uy uchastka, ya'ni hovli 10 sotik yeri bilan va undan tashqari 2 Spark. Mana mamma O'zbekiston karta, mana mamma Rossiyaning kartasi, telefon raqam, WhatsAppga screenshot qilasizlar-da o'rtoqlar. 1000 rubl Rossiyadan, 150 000 so'm O'zbekistondan. Tashab screenshotni jo'natib qo'yasizlar va biz sizlarga mushni qilib o'tkazib beramiz. Uyi hamma hujjatlari bor, konditsioner bor, oilalarimiz Akfadan. Mana bu ikkinchi xonamiz. Bu xonamiz o'zi aslida o'rtoqlar spalni. O'rtoqli uyi remonti bitganiga g'idita bir 6 oy bo'ldi, 7 oy bo'ldi. Bu yerda maksimum bir 2 oy yozda, yoz kuzi boshlarida kelib o'sha dam olib, cho'milib, maza qilib, endi biz sentrdan bu yoqqa kelamiz-da, chekkaroq joy deganim uchun shu uchun aytaman. Qo'luvga 10 daqiqalik diditkada yo'l. Xo'p, bu hovlimiz atrofimiz g'ish bilan shlaka blok bilan o'ralgan, pastdagi uy. Bu yerda bitta xona bor. Ko'rsatgandim bu xona, hozir yana ko'rsataman. Bu kuxna, letni kuxna qilib qo'yilgan polni, hammom, tualet va bizning bassencha. Bassenimiz razmeri 8x4. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, tomlarimiz hammasi tunkalar bilan yopilgan. Kuxunli garnitur mana o'choqlarimiz, kuxunli garniturlarimiz. Bu bizning hammom jonimiz, ya'ni dush issiq suv, sovuq suv. Mana mashin bilan issiq suv, sovuq suv bo'ladi. Ya u suv o'zi kelaveradi, issig'i bundan chiqadi. Hop. Bu bizning tualet xonamiz. Hamma joy plastik, kafel, hamma narsa bor. O'rtoqlar, Anvar aka deganimga hamma sal shubha uyg'ondi, shubha uyg'onmasin. Birinchi o'chirda men borman, men garantman, men javob beraman bu ishga. Bexijolat. Chunki Anvar mani sherigim. Endi bilmaganlar uchun aytib qo'yamiz. Biz bitta komandamiz, bitta oilamiz. Shuning uchun qo'rqmasdan Shuhrat akan bu ro'zi kirish quvotgan deb bangalatib tashlaveringlar. Men javob. Avvalambor omadinglarni bersin. Bu bor yo'g'i bitta o'yin. Bu uylarni, mashinalarni berilayotganda ham bir o'ziga yarasha bir sababi bor. Keyin bu narsani o'zingiz bilib olasizlar. Lekin o'gan odam, xudo xolasa, ya'ni o'sha yutgan odam baraka topadi. Xudo xolasa. Chunki halol mehnatga olinib, halol mehnatga remont qilingan bu joy. Bu narsa 150%. Hammangizga omad tilayman o'rtoqlar. Gazini bosinglar. Xudo xolasa. Tez kunda biletlar sotilib bo'lishi bilan o'yinni boshlab yuboramiz. Undan tashqari hali g'ani bilet cho'zilib qolayotgan bo'lsa orada 4 soat, 5 soat yoki 1 kunga. Ha, sabr qilamiz. Hammalaringiz biletinglar boradi. Hammalaringizga omad, sog' bo'linglar.